İnsult kəsəlligi miyyədə qon aylanışının ütkür buzuluşu xüsablanadı. İnsult kəsəlligi özədə ümumi və uçoğlu nevrologik bilgilərinin payda buluşu bilan tariflanadı. İnsult kəsəlligi yürək qon tomur kəsəllikləri və onkologik kəsəlliklərdən keyingi orunda turuvchi kəsəllik xüsablanadı. İnsult kəsəlligi asosan 60 yaşdan kətdə bolgan bemorlarda kuzatiladi. İnsult kasalligining o'ziga yarasha belgilari mavjud bo'lib, ularga birinchi o'rinda birdaniga keluvchi zaiflik, uyquchanlik, yuzning bir qismida falajlikning paydo bo'lishi, ikkala ko'zda ko'rish o'tkirligining pasayishi, bosh aylanishi va boshdagi o'tkir bosh og'rig'i bilan ta'riflanadi. Muvozanatning buzilishi bemorlarda ko'p uchraydi. Insult kasalligi o'z vaqtida davolanmasa, bemorda falajlikka, tananing ba'zi qismlarini parezlarga olib keladi. Insult kasalligining o'tkir va birdan bo'lishi bemorda to'satdan o'lim xavfini oshiradi. Insult kasalligini oldini olish uchun eng avvalo bemor sog'lom turmush tarziga rioya qilishi shart hisoblanadi. Ya'ni bemordagi ortiqcha tana vazni, zararli odatlar, noto'g'ri tanlangan dori vositalari insult kasalligini xavfini orttirib yuboradi. Va albatta bemordagi surunkali kasalliklar, bularga qandli diabet, gipertoniya kasalligi, semizlik kabi kasalliklar sabab bo'ladi.